Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqbozlari, chorva house obunachilari. Bugungi sana 24-dekabr haftaning yakshanba kuni Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan Elmurod akamizning fermasidan Daniyadan kelgan onalarini mana buzoqchalarini sotamiz. Onalari Daniyadan kelgan. Eslatib o'tamiz, sigir emas, buzoqlar sotiladi Daniyadan. Mana. Assalomu alaykum Elmurod. Charchayapsizmisiz? Zo'r, xudoga shukr. Zo'r. Çerçevesi. Lepi. Bule, onaları. Aha. Bule, opaları var. Bule, ikinci karnı tutmuş başlarsın. Bule, bule neç külli? 10 külli. 10 külli ya? En katlası 10 külli. Kette bir kaptayı nari verdi. Orta ola bule silik sesi Amerikanki uruh. Onası Daniye. Otası Amerika uruhdan bugün. Bana. Okey, uz işken. Ha. Bu uruh ku işken. Bu kadammez. Bule uruhu bolları. Toza kalli. Lekin sir sütli. Eslat o'tamizda nechta qonasi, nechta buqacha? 4 ta qonasi, 4 ta buqacha, 3 ta qonasi. 4 ta. Birodan ali. Buni zerkayotgan. 4 ta buqacha, 3 ta qonasi. Agar kimdan-kim niyat qilib, olib sigir qilaman desanglar ham adashmaysizlar. Yo, men buqa qilaman desanglar ham adashmaysizlar. Sababi qonigacha tekshirib olishni tavsiya beramiz. Hammasi zo'r. Bu inson bu buzoqlarimizni xo'jayinim egalari ham ko'rishadi mana yolg'on bo'lsa telefon qilishadi rost onalari Daniyadan otasi Amerikaga urug' qo'ydirganman degan edilar suhbat davomida katta fermadan chiqdi bular mana mana ko'ringlar bu nima ekan ketdi endi bitta bitta yetamiz o'rtoqlar mana bundan boshlaylik chiroyli ekan bunisi qulog'ingiz Elmurod ichkari kir 65 ekan Bu qunacı mana. Sigir qilaman degan akalarimiz. Oradagi chap tomonligi bitkasida quloqqa chap tomonligi qunacı. Endi qattan bilaman men. Raqamini aytib qo'ya qolinglar chapiga o'ngiga kerak emas menga. Raqamini aytinglik. Bo'ldi. Et raqam mana. 0465 4468. Qunacı. Qunacı 4468. 470. Qani mana 468 da men bunisi ham qunacı o'rtoqlar. Skrining shot qilib tashlab beringlar. 472. Mana 470 erkak. Buchi? Erkak 470. 470 erkakga mana bunisi mana. Yuzini ko'rsatdim. Mana. Okay. Qaysi? 469. Bu ham erkak. Okay, buni ketma-ket. Mana bu bezukchi. Bu ham erkak. Bu ham erkak, hurmatli obunachilar. Okay, shu paytda yangi turlarni olib kelaman buni. Mana bunisichi. Qaysi? 0466. Erkak. Xullas, menga qaranglar, jup raqamligi erkak ekan, toq raqamligi urg'och ekan. Mana. Ko'ringlar, mana bu ham buqacha. Agar niyat qilib boqaman degan o'kalarim. Hozir aka, bular bellari ko'rinib turibdi, bizolikdan ham. Keng, unaqa uzun, bo'y uzun bo'lib ketmaydi, yaqaloq bo'lib ketadi bular. Jup raqamli g'unajin ekan, buzoqchalar. Xudo xolasa, narxlar necha bo'ladi, Murod? Hozir aka, 5 milliondan nomi. Nomi kelishtirib beraman. Kami bor. Ha, kami bor. Keyin bir narsani eslatib ketamiz, o'rtoqlar, bular xolasiz yetim buzoq qilib qo'ysam bo'ladi. Vaq hamma narsa qilsa bo'ladi, bu nasibga o'kay bular. Mana. Bular hozir opalarni ham, onalarni ham ko'rsatdi. O'kay videosi bor menda. Mana hozir aka. Aha. Mana. Sochkiga qo'yilgan hammasi zo'r. Agar mabodo xonadoningizda sigiringiz bo'lib turib, siz ko'p bo'lib, hozirgi kunda vodiyda, vohada sutlar narxi 2.5-3 ming bo'lib ketdi. Mana sizlarga g'unajin. Sutlardan unumli foydalaninglar. Bularni kelajagi bor. Yo'q bo'lsa olib chiqmasdik. Mana, oke, javob beringlar, nasibsizlar. Endi yetadir qo'ysangiz, biz ham qayta sotaveramiz. Muzaffar akam, xo'jayin mana, mana shu buzoqlar xo'jayin Muzaffar akam, yaxshi insonlar. O'zlari ham ko'radi, to'g'rimi Murod? Qashqalariga e'tibor bering. Ular oke, ular to'niga e'tibor bering, juda ham. Mana, video. Mana. Saqaq, tushmaysan. Mana, ko'ringlar. Chiroyli narsa, g'unacha mana, oyoqlari ham to'rburchi. Xullas, narxi 5 milliondan kami bor ekan. Qiziqqan aka-ukalarimizga hammasini bir joyga olsalar necha pullar beradi do'stlar? Qilib beraman. Narxlari? Ha, kelishsa, kelishsa qilib beraman, muammo emas. Voy, xudosi ikkisini chiqardim, aka. Tegisiroq, nabodo g'unacha zakasi qo'ysanglar ham bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana masalan, menga 30 ta, 40 ta desanglar, videoyni och, onalarini ko'rsatamiz, videoni yoq. Bularni kirgizib olamizmi? Yo'q, yo'q, tursin. Tursin, shuni ushlab turinglar, yuzidan bitta ham olib oling. Yuzlarini ham ko'rsin. Mana yuzini ham ko'ringlar. Beayb e'tibor bo'lmanglar. Sinchiklab ko'ringlar. Buzoqlari aytadi-ku, beayb parvor degan deydi. Bir hafta mana shu so'zga deb qarasiz, ketingiz yuradigan bo'ladi bular. Na voy.
Mana. Lekin o'ta chiroyli. Bular Galishdagi bolalarimiz, onalari Daniyadan, Germaniya bilan Daniyani farqi nimada desanglar, bular bo'yi past, yapaloq bo'ladi, suvga polvon bo'ladi. Bu bir, ikkinchisi Germaniyani Galishdagi bilan Daniyani kelmadi, tuyoqda, tuyoq kasalligi Daniyada bir 100 tadan desa, shundan bir 95% toza bo'ladi. Okay, qanaqa narsa? Mana. Tuyoqlarini ko'ringlar. O. Har birtasini nomergacha yetamiz kelsa. Aha. Qiziqqanlar ketsa, onalarning pasportlari ham bor, okay? Mana. Shunda bitta kompyuterga qarab nechta sut berayotganini aytib beraveramiz. Men undan problema yo'q. 95li bilan 888 05 55 raqamiga o'rtoqlar 95li bilan 701 57 57 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Siz 99li bilan 828 88 55 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, Nodirjon bu ana kurs ishlari bo'yicha javobgar shaxs shular bo'ladi, ana shular. Semitallar buzolarini shular, demaydi bu. Daniya buzolari. Mana onalari. Assalomu alaykum. Mana men sizga bolalar xudo. Mana hurmatli obunachilar ko'ringlar. Bular bo'g'ozlar. Mana. Bular bo'g'ozlar. YouTube bo'ldi. Bular ikkiga tug'ilganlar. Gapir, gapir, nima bular? Mana aka onalari. Mana shu. Mana chipdi turadi. Mandan beri bo'ldi. Mana. Orasilar tashdirgini apparatlar tozalaydi, ishchilar tozalamaydi. O'zini o'zi tozalaydi. Mana. Bo'ldi. Qalani ko'tara olmasam tekkasi. Yo, tekkam. Mashdan chiqqan 100 bo'ldi. Sigir bolalar. Mana. Ko'rasizlar, hammasi to'ni toza, bozor o'char bo'lmagan bu yerda. Platina bozor, Shora bozor, anaqa mana bo'lmagan. Shu yerda ham shakslanib deyman, tutatib ketdi-yu. Mana o'nachilar. Birinchi tuqqan bolalar. Mana o'kin. Mana bundan oldingi bolalarni ko'rasizlar? Mana. Buqalari ham onajilari ham shunaqa, okey? Mana onajilar, buqalari ham ko'rsatavoraz. Buqalari ham xuddi shunaqa, okey? Mana onajilar. Buqalari ham onajilar. Mana qarang. Mana. Mana mashallah. Mana. Mana xuddi shunaqa bo'ladi, mana shu ko'rayotganingda. Xuddi mana qanaqa bo'ladi, okey, lekin mana. Hech o'ylashmasin. Mana mana qadam bo'ladi, okey? Hammasini ko'rib olsin. Niyatimiz faqat xonadoningizda. Endi to'g'ri 5 qo'l barobarmas. Kimgadir puli ko'p, kimidir puli kam. O'zimizdagi o'xshagan jaydar xonadonlar bo'lsa, hurmatli obunachilar, xudo xolasa mana sevgini qoch. Mana buzoq xonalari, okey? Mana. Hammasi olingan, hammasi mana mana joydan chiqib kelgan. U olib kelib qo'yib zirir qo'yib sotmaganmiz biz. Mana. Qissadan qissa nima demoqchiman? Odiljon, sigir olishga pulim yo'q, buzog'i bo'lsa, jaydar sigirim bor, qo'shnimda suti bor, o'zim boqib olaman degan akalarimizga motivatsiya bo'lsin. Sizlarga mana. Mana erkak. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Manzilimiz 9 madaniyatda Toshkentda 95 bilan 888 05 55 raqamga bemalol bog'lanib aloqaga chiqishingiz mumkin o'rtoqlar. Sog' salomat bo'linglar. Elmurod, gaplaring bo'lsa gapiring. Nima bo'ldi? Nodirjon, gapiring endi siz. Gapiring. Men gapirayotganda gap qo'shmaydinglar, jo'rajonim. Eshitdi, eshitdi. Men eshitadi xalq. Xalq meni eshitdi. Sabab menga yolg'on yo'q. Ha, nima bo'ldi, Odil aka? Ha, Odil aka. 466 kilo. Ha. 466 nomeri degani? Olib kiringlar, davay. Sog' salomat bo'linglar. Film tugadi.